Yolg'iz o'tirib aroq ichyapti? Qaysi mol g'iybat qilyapti? Qaysi echki yolg'on gapiryapti? Hayvon qilmagan ishni qilasiz, yana men odamman, javob Qo'qonda hamma xon bo'lgan, tagimiz toza deysiz. Tagingizni tozalashni bilmaysiz, birov tagiga tegmang. Kim qo'lida abdastni ko'tarib kelib mustahab qilishni qoidasini bildi? Kim tahoratni yaxshi qiladi? Kim g'usulni niyati bilan biladi? Kim vaqtda turib ibodat qilyapti? Birovning nomidan gapirmang, avval o'zingizga ответ qiling. Oy, мужик deyman-da men. Avval o'zingizga javob qiling siz, endi katta keting. Tilingizga qiling. La ilaha illalloh dedingizmi? Shuni isbotini qiling. Muhammad Rasululloh dedingizmi? Shuni isbotini qiling. Mo'minman dedingizmi? Isbotini qiling. Hech yo'q odam odilona qarang. Kunduzni kecha qilib berayotgan, kechani kunduz qilayotgan, fasl, yer, osmon, tog', quyosh, oy, butun borliqni, mahluqotni, mavjudotni bizni xizmatimizga Xudo qo'yib qo'ysa-yu, shuni ko'rib, shundan foydalanib, shunga qulluq qilmasangiz, shukr qilmasangiz, cho'kcha o'lgin ham Xudoga shukr deydi. Cho'kcha, u Yakutadagi cho'kcha degan millat ham Xudoga shukr deydi. Nahot ekan shu cho'kchachalik bo'lmasangiz-da. Yerdan chiqayotgan giyoh subhanalloh deb chiqar ekan, bir machin, bir semizoq, bir o't giyoh yerdan chiqyapti, subhanalloh, ey Alloh, sen poksan der ekan. Shu bandai bechora 70 kilo go'shi bor, hamma yerni yevoradi, ichvoradi, kiyvoradi, hamma yerni ko'rvoradi-yu, shu subhanalloh deyolmasa kimsan desa kimsan? Yana aytasiz, biz ichmaymiz, chekmaymiz, ko'nglimiz toza, to'g'ri borib to'g'ri kelamiz, birov bilan urushmaymiz, talashmaymiz. Molam shunaqa to'g'ri borib to'g'ri keladi, urushmaydi, talashmaydi. Arg'amchini soqiga boylab qo'yib yuborsangiz, yaylovga chiqib o'tin yeb, elini sutga to'ldirib, birovni tepmaydi, tishlamaydi, usmaydi, g'iybat qilmaydi, yolg'on gapirmaydi, ibodat ham qilmaydi. Uni molam bir, mana molam bir. Uni dumi bor, buni dumi yo'q, uni shoqi bor, buni shoqi yo'q, uni ko'ynagi bor, buni ko'ynagi yo'q. Ikkalasi ham bir ko'yni pokda, bitta maxluqda. Shu maxluqni safidan chiqishlik uchun shu rang-barang ko'rib turgan dasturxonni yegandan keyin, banda lo aqala bismillah Allohu akbar dedingmi? Ya Robbana, shuni yegizding-u, buni o'zing hazm qilishiga izn bersang, ene hazm bo'ladi. Bo'lmasa qo'lingizda toshdek qotib qoladi. O chekayotganda bunday chekkandan keyin, o chekadiganlar qotib qolgandan keyin chaynamasdan yutar ekan. Oshqozon hazm bo'lib ketyapti-yu, osh tosh o'tib ketyapti, hazm bo'lib ketyapti-yu. Xudo shunday qo'yganiga shukr deb yaramasangiz kimsiz oshna? Bunday o'zingiz tafakkur, aqlni berdi-yu, pulni hisoblayapti-yu. Issiq sovuqni, qorong'i kunduzni, yaxshi yomonni, erkak ayolni ajratayotgan mo'no bosh nimaga Xudoni tanimaydi, nimaga Xudoga ibodat qilmaydi? Sabab nima? Sabab. Sabab nafsingizga qulsiz. Xohlasa bu yoqqa aytadi, xohlasa bu yoqqa aytadi. Xohlasa ho'llab o'ynatadi, xohlasa ho'llamasdan o'ynatadi. Shunga rozisizda, yana ichadiganlar katta katarkan, ichgan, cheksa o'g'il bola, ichmasa chekmasa o'g'il bolami deydi. O'g'il bola chekadi, yoziladi, o'ynaydi, kayf, ayshat, maishat der ekan. Ey o'g'il bola chekadigan, ayshat, maishat qilib, o nasiblar qolmasdan pissa pislarni kesib boradigan o'g'il bola, men sizga aytib beray qanaqa mujikligingizni. Agar ichishdik, chekishdik, kayf qilishdik, ayshat o'g'il bolalik bo'lsa, onasi sen bilan ichayotgan fohisha ichyapti, chekyapti, kiyapti, yuriyapti, ayshat maishat qilyapti. Nimaga o'g'il bola bo'lib qolmayapti? Nimaga? Siz cheksangiz xon chekayotgandirsiz, u Malbira chekyapti, parlament chekyapti, Davidov chekyapti. Siz oddiy vino ichsangiz, uchi suxoydan ichyapti. Siz razidlo pivingiz barska 9 uryapti. Nimaga o'g'il bola bo'lib qolmayapti? Siz oddiy salomat ichsangiz, u gela uryapti. Golobkani eng zo'rini uryapti. Nimaga u chekib o'g'il bola bo'lib qolmayapti? Agar chekishdi-yu o'g'il bolalik bilan isbot qilinadigan bo'lsa, nima asl manjalaqi fohisha shu ishi bilan o'g'il bola bo'lib qolmayapti? O'g'il bolalik g'urur, g'urur. Gapirgan gapiga javob qilishlik o'g'il bola bo'ladi. O'sha javobni yo'qligi uchun o'sha fohisha o'g'il bola bo'lmayapti. Shuning uchun o'g'il bola ichish chekishlik bilan o'g'il bolalik desangiz, monovi nisibe tushuntira olyapmanmi? Tom ketdi deysiz, kirishi uchib deysiz, o'sha kirishi ichgani shu bo'ladi. Mana men Bundoq qilibroq gapiray, achchiqroq bo'lsa ham haqiqatni gapiray. Nimaga men kuyinyapman? Nimaga? Yerimni chopmadingiz deb urushyapmanmi? Uyimni solib bermadingiz deyapmanmi? Yo menga mashina berib yubormasiz deyapmanmi? Yo menga salom bermadi deb kuyinyapmanmi? Men seni shu ehtiyot qilayotgan jasading, yuvib, tozalab, qarab yurgan a'zoying ertaga jahannamga tushib o'tda yonmasin, ey oshna. Rasulullohga ummatman deding, sen bilan jannatga birga kiraylik, Allohning jamolini birga ko'raylik deb kuyinyapman xolos. Aslida men shu, maqsad shu. Men xirob qilmayapman. Men birov tuppikka quvlab olib kirmayapman. Ko'pchilik ichida nazomat qilmayapman. Xudo xarob qilib qo'ymasin. Xudo burchakka qisib qo'ymasin. Xudo odamlar ichidan chiqarib qo'ymasin. O'sha kun kelganda yig'laysiz, ey Parvardigoro, yo'limni boshqara olmay yo'lda qoldim, ayoqim qo'limni man orqa oldim, gunohimni yig'ib man qo'lga oldim deysiz. Xudovonda ajab hayronda bo'ldim, gunohimni ko'rib sharmanda bo'ldim, hisobim yetolmayin darmonda bo'ldim deysiz. O'sha kuni yig'laysiz, ey Parvardigor, menga izn ber, menga imkoniyat ber, yana menga umr ber deysiz. Sening amring bilan ish tutmadim man, bu dunyodan ketarim bilmadim man.